Ha, ketib qolvoz. Yo'lda ham tushuntirdim-u, jigaringiz shikastlanibdi, ona. 10 kun yotsangiz bo'ldi, chiroyli, yaxshi palatalar qilib berishadi. Bolam, bu yerga kelayotganimizda ham aytdim, bir kun ham yota olmayman. Menga sizni sog'lig'ingiz kerak, ona. Bilaman, bolam, bilaman. Men ukoldan qo'rqaman. Meni ham tushun, bolam. Qo'y shu dori darmonini ham. Mayli, bu yog'iga peshonamda nima bo'lsa, shuni ko'raman. Kop katta xotin, ukoldan qo'rqaman deydi, ona. Qo'rqaman. He, uzr, uzr, uzr. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Singlim, agar kasalxonaga yotish xohlamasangiz, uyda davolaning. O'g'lingizga ham sazasi o'lmas. Sizga bir yaxshi giyohni tavsiya qilmoqchiman. Uni nomi torpeda. U qanaqa dori? Bundan bir oy oldin meni ham jigarimda muammo paydo bo'ldi. O'g'lim so'rab surishtirib mana shu giyohni topib keldi. Hozir o'zimni juda yaxshi his qilyapman, qizim. Hattoki o'g'lim, qand kasalim ham me'yoriga tushdi, bolam. Ana, so'rab bering. Ha. Hamma analizlaringiz yaxshi chiqdi, xudo xohlasa. Torpedani foydasi bo'lsa kerak. O'g'lim, bo'lmasam menga o'sha torpedadan olib ber. Xo'p, bo'ladi, olib beraman. O'sha torpedani qayerdaligini bularga aytgin. Tan foydasi yo'q, qalbakisiga uchrab qolishmasin. Rahmat sizga ham, aka. Iloyim, onangni duosini oldim, bola. Omon bo'linglar, sog' bo'linglar.